Assalomu alaykum, hormanglar, hamkasblar, zo'rmisizlar? Sog'liqlaring yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Mana biza официальный dilermiz. Yana bir marta gapga isbot sifatida mana Sergelida o'zimizni bannerlarimizni qo'yganmiz. Mana 98lik 311 32 22 nomer bizniki. Mana Telegramlarda ham qo'yilgan shu nomerimiz. Instagramda ham qo'yilgan, YouTube'da ham qo'yilgan. Hamma joyda qo'yilgan. Mana Sergelidan ham оптом ga tarqatadigan joy qilinyapti. Sergeli bozorda o'zidan. Mana hozir mana plakat topga bosib qo'yib joylashtirib bo'ldik. Ustalarni jo'natib, mana sizlarga съёмка qilinyapti. So'raganlar bemalol murojaat qilaverasizlar. Количество cheklanmagan miqdorda, har doimgidek. Qancha kerak bo'lsa qilib beraveramiz. Donaga boshqacha narx, оптом ga boshqacha narx. Bizda endi основной o'zi оптом. Dona yo'q. Donaga endi отдельно do'kon qilinsa, shu do'kondan qilib beriladi donaga. Mana kelaverasizlar, Sergelida ham joy qilganmiz. Mana bu yoqdan Sergelida betonka tarafdan keladigan joyda bokslarni yonida mana shu yoqda mashinalar oldi qo'yib beriladigan joy qilinadi. Bu tarafdan kelsa, mana Sergelini главный eshigidan kirib kelganda chap qo'llaringda mashina bozor qoladi. Shunda запчасть bozorida o'tgandan keyin o'ng tarafdagi bo'ladi. Mana bu tarafida ham qo'yilgan. Mana 98lik 311 32 22 nomer. Ertadan Xudo xohlasa ish boshlanadi. Bugun mana olib kelib plakatlarni qo'ydik.